Siz birodar aybini bildingiz, yashirib qo'yishdi o'rniga sizni yoygan shu gapingiz tufayli buzuqlik yoyildimi? Alloh taolo bunday insonlarga alamli azob bor. Dunyoda ham, oxiratda ham. Gunohlar bor. Alloh taolo faqat oxiratga olib qo'yadi uni jazosini. Gunohlar bor, dunyoda berib qo'yadi. Yana gunohlar bor, dunyoda ham beriladi, oxiratda ham beriladi. Dunyoda ham, oxiratda ham beriladigan gunohlar: ota-onaga oq bo'lish, odamlarga zulm qilish, odamlarning haqqini yeyish, tuhmat bo'xton qilish. Endi ana shu dunyoni o'zida oladigan va oxiratda ham jazosi bor bo'lgan gunohlardan bittasi musulmonlarning orasida fahshni yoyilishligini xohlashlik. Musulmonlar orasida fahshni yoyilishiga hayotimizdan yoshlar nimani misol qilsak bo'ladi? Ijtimoiy tarmoqda prikollar, birovda qoqilib ketgani, birovda yiqilib tushgani, birov qandaydir bir xato yo'l qo'yib qo'ygani, birovda aybini xullas. Shuning uchun bir-birlariga jo'natayotgan narsani qaranglar. Bu xayriyatda yoyishlikka kiradimi yoki fahsh buzuqlikni yoyishlikka kiradimi?